Assalomu alaykum. Harli kun. Birinchi va ikkinchi nonushtadan so'ng men yordamga odamlarnikiga dachiga keldim. Tushlikka yaqin qoldi. Bugun tushlikka menimcha mashhurva ichsam kerak. Hozir esa chesnoklarni tayyorlaymiz ekishga. Chesnoklarni tozalaymiz. Va mana buni qilib tayyorlaymiz. Qizlar jonli, qaranglar, mana shu. Mana shu Oy mekan bodringlar. Har kelganda chele-chele ob yig'ib olarlar. Bugun o'zimiz ham mana shu terib chiqdik bu salatga. Perikuske bodring. Perikuske bodring, yaqin ishtaha. Asal qizlar, go'zal ayollar, bugungi kechki ovqatim borsh. Borshni juda ham unaqa yaxshi ko'rib iste'mol qilmayman, to'g'risi, lekin o'rgandim. Hamma narsaga o'rganish ko'nikish mumkin, qachonki buni foydaliligini bilsak, foydaliligini tushunsakkina shu narsaga ko'nikarkanmiz. Keling, birga ozamiz, birga harakat qilamiz. Ana shunday ajoyib qip-qizil suvli juda ham bir ishtaha ochuvchi yorqin rangli borshlardan tanovul qilib, mazza qilib ozib olamiz va o'zimiz xohlagan sarqomat ayol bo'la olishimizga ishonamiz. Ajoyib ko'katlari bor, hamda go'shtlari ham bor. Xos ko'rsataman go'shtlarini. Mana ko'rishingiz mumkin. Hamma narsasi bor. Faqat mana bu kartoshka. Faqat buni mazza qilib tanovul qilib olsam bo'ldi. Siz ham borsh ichishni yaxshi ko'rasizmi? Va qanday tayyorlaysiz yoki bo'lmasam qanday borshni xush ko'rasiz? Menga izoh yozing. Men kutaman. Hammaga yoqimli ishtaha. O'zimga ham. Ko'rishguncha.